Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala Rasulillah. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhterem aziz muhlislerimiz, bugünkü sohbetimiz yana qiyamatning kichik alomatlaridan, qiyamatning 3-chi alomatiga to'xtalib o'tamiz. Qiyamatning kichik alomatlaridan 3-chisi Baytul Maqdisni fath etilishligi. Xo'p. Auf ibn Malik radhiyallohu anhu dan zikr qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytgan edilar: Qiyomatdan oldin 6 narsani sanagin. Men o'limimni, undan keyin Baytul Maqdisni fath etilishligini degandilar. Hazrati Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ning davrlarida Hijriy 16-chi sanada Baytul Maqdis Hazrati Umar radhiyallohu anhu tomonidan fath qilindi. O'zlari kelganlar, Baytul Maqdisga kelganlar, Baytul Maqdis ahli bilan sulh tuzganlar, Baytul Maqdisni fath qilganlar, ahli kitoblardan tozalaganlar va qibla tomonga bitta masjid qurganlar. Hozir shu yerda musulmonlarning masjidi qad ko'tarib turibdi. Alhamdulillahi robbil alamin. Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhidan rivoyat qilinadi. Bu hadisni Ubayd ibn Adam tariqidan rivoyat qilganlar. Aytadilarki, Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Kabul Ahborga aytdi. Shu Baytul Maqdisga keldi. Baytul Maqdisda turgan paytlarida Kabul Ahborga aytdilarki, nima deysiz, men qayerda namoz o'qiy deganlarida Kabul Ahbor aytdilarki, agar meni maslahatimni oladigan bo'lsangiz, toshni xalfida, ya'niki orqa tomonida, toshni orqa tomonida namoz o'qing, Baytul Maqdisni hammasi sizni oldingiz tomonida turadi, dedilar. Shunda Hazrati Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu aytdilarki, unda yahudiylarga o'xshab qolaman, dedilar. Yo'q, men Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam namoz o'qigan joyda namoz o'qiyman, dedilar va qibla tomonga o'tib namoz o'qidilar u. Undan keyin qaytib kelib to'nlarini shundoq yozib atrofdagi qoldiq narsalarni supura boshladilar. Keyin sahobalar ham kelib supura boshladi. Ya'ni Baytul Maqdisni tozalashga kirishib ketdi. Demak, Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ning davrlarida bu voqea ham bo'lib o'tdi. Demak, bugun siz bilan biz tanishganimiz qiyomatning kichik alomatlaridan 3-chi alomati Baytul Maqdisni fath etilishligi. Endi keyingi alomat ta'unu amvas. Amvas ham deyiladi, amvas ham deyiladi. Demak, qiyomatning kichik alomatlaridan 4-chi alomat amvas ta'unining paydo bo'lishligi. Ta'un degani o'lat degani. Bu Falastin shaharlaridan bitta shahar. Bu shaharda bir vabo tarqagan, bir kasallik tarqagan. 3 kunda 70 ming odam vafot etgan. Musulmonlardan 25 ming odam vafot etgan. Musulmonlardan Abu Ubayda ibn Abi Jarroh ham mana shu kasal bilan vafot etib dunyodan o'tib shahid bo'lganlar. Demak, yuqorida hadis bilan tanishib o'tdik. Bu hadisda payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar. Ya'ni bir o'lim sizlarni oralaringa keladi. Qo'yning kasali kabi tutadi, dedilar. Yuqorida aytib o'tdik, qo'ylarga bir kasallik tegar ekan. Shunda burunlaridan suv kelib qolar ekan qo'ylarni. Bittada qirilib ketar ekan. Suruv-suruv qo'ylar qirilib ketar ekan. Xuddi shunga o'xshab oladi deganlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Ibn Hajar aytadilarki, xo'p, bu voqea bo'lib o'tdi. Hazrati Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ning xalifalik davrlarida, demak, bu voqea bo'lib o'tgan ekan. Ana Baytul Maqdisni fath etganlardan keyin bo'lgan ekan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qarang, tartib bilan sanagandek kelyapti qiyomatning alomatlari. Birinchi, meni vafotim degan edilar. Undan keyin Baytul Maqdisni fath etilishligi degandilar. Ana undan keyin
Mana bu taun haqida gapirgandilar. Ya'ni o'lat kasali haqida gapirgandilar. Baytul Maqdis fath etilgandan keyin taun keldi. Xo'p. Bu demak hijratni 18-yilida bo'ldi bu kasallik. Juda ko'pchilik vafot etib ketdi. Xo'p, sahobalardan ham ko'pchiligi vafot etdi. Mana undan keyin inshaalloh taolo keyingi suhbatlarimizda qiyomatning kichik alomatlaridan 5-chi alomat bilan tanishib o'tamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.